Hammaga assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, jonlar sog'mi? Mana bugun Buxoro, Peshku, Navoiy Quruq, Choron bozoriga kelganmiz akalar. Buxoro, Peshku, Navoiy Quruq, Choron bozoridan sizlar uchun, xudo xohlasa, onajolarni, sigirlarni narxlarini обзор ni qilamiz. Bittadan layklarni bosinglar, o'ylaymizki, layk bosib, kommentariy yozib, qo'llab quvvatlab turasizlar akalar. Boshladik, xudo xohlasa, sizlar uchun обзор larimizni. Aka, buni nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. 19. Onajon, 19 million so'm. Bozor qancha qildi? 17,5 million so'm bozor savdo qilibdi qo'ylari. 1.20 akalar. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Mayli, savdoyingiz bo'lsin. Telefon nomeri qoldirmaymiz. Tog'a, buni nechi pul aytyapsiz? Nechi pul aytyapsiz, tog'a? 16. 16 million so'm. Nechi qorin tug'gan? Ikkita. Ikki qorin tug'gan. 16 million so'm aytilyapti mana. Qancha so'rayapti? Hamca besi. Qancha so'rayaptilar? Har kim har xil, 12 ham yo'q. 12, 13 gacha savdosi bo'libdi mana. Rahmat, tog'a, savdoyingiz bersin. Tog'a, nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. 19 kam bor. 19 million so'm kam bor. Unojinmi? Unojin. Sir bo'g'iz? Sir. Bozor qancha qildi? 17,5 million so'm bozor savdo qilibdi akalar. 1.20 plyus bo'ylari. Telefon nomer qoldiramizmi, tog'a? Endi har bir ani ketadi o'zi. Savdoyingiz bersin. Aka, nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. 16 million so'm. Unojon. Qisir bo'g'iz? Qisir. Bozor qancha qildi? Har kim har xil qildi deyaptilar. Telefon nomer qoldiramizmi? Mayli, savdoyingiz bersin. Telefon nomer qoldirmaymiz. So'rab ketaveramiz. Tog'a, nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. 18 deyapman. 18 million so'm. Bozor qancha qildi buni? 18 deyapman. Bozor 16 ga bermayapman. 16,5 million so'mga berilmayotgan ekan. 1.20 ga yaqin bo'ylari. Otdilar. So'rab ketaveramiz. Bular nechi bilan aytyapsiz aka? Assalomu alaykum. 20 dan nechi qorindan tug'gan bular? Tug'magan bittasi, 3 qo'l. Bunisi tug'magan, unisi 3 qorin tug'gan. 1.20 dan bo'ylari. Bozor qanchadan qildi aka? 18,5. 18,5 dan bozor savdo qilibdi. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Savdo bersin. Sigir mana. Sigirlar. Qaranglar. Inam. Nechi pul aytyapsizlar? Yo'q. O'zlari olmayman-ku. 15 million. Onajon. Bozor qancha qildi? Bozor qancha qildi? 13 million qiladi. 13 million so'm bozor savdo qilibdi akalar. Bo'ylari 1.15, 1.15 plyus. Tug'ganmi bu nima? Yo'q, Tug'magan bu. Tug'magan onajon. Yelilari ham zo'r ekan. Bozor telefon nomer qoldiramizmi? Ha. Ayting. 405 90-chilik birlik 91lik 405 2181. 2181. Kimga qiziq bo'lsa akalar, bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar mana. Rahmat, tog'a, savdoyingiz bersin. Tog'a, buni nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. 16,5. Nechi qorin tug'gan bu? 6 7. 6-7 qorin tug'gan. Bozor qancha qildi? 14 million so'm bozor savdo qilibdi akalar, bo'ylari 1.20 plyus. Telefon nomer qoldiramizmi? Mayli, savdoyingiz bersin. Nechi pul aytyapsiz buni? 17 million. 17 million. Unojinmi? Unojin. Bozor qancha qildi? 15,5. 15,5 bozor savdo qilibdi, 1.20 bo'ylari. Telefon nomer qoldiramizmi? Mayli, savdoyingiz bersin. Sigirlarimiz yana bitta kattasidan bor ekan akalar, shuni ham ko'rsatamiz. Nechi pul aytyapsiz aka? 22 million so'm. Unojinmi aka? Bir tug'gan. Bozor qancha qildi? Labay? Bo'ylari 1.20 plyus, chiroyli ekan. Telefon nomer qoldiramizmi? Mayli, savdoyingiz bersin. Telefon nomer qoldirmaymiz. Almatoyga yozsangiz chiqadi aka. Tog'a, buni nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. 25,5 million. 25,5. Qisir bo'g'iz. Qisir. Qisir boqilgan. Zo'r ekan lekin. Bozor qancha qildi? Bozor 23,5. 23,5 million so'm bozor savdo qilayotgan ekan. 1.20 plus bo'ylari. Yana kelishlar deyapti. Telefon nomer qoldiramizmi? 93lik. 93lik 249. 249 54 44. 54 44. Kimga qiziq bo'lsa akalar, bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Boqilgan zo'r ekan bazan. Nechi pul aytyapsiz buni aka? Assalomu alaykum. Buni 12 deyapman. 12 million so'm. Nechi qorin tug'gan? 2 qo'rdim bilan. 2 qorin tug'gan. Bozor qancha qildi? Bozorim bir so'rabdi. 11 million so'm bozor so'rayotgan ekan. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Mayli, sog' o'zi bersin. Bo'ylari 1.20 akalar. Nechi pul aytyapsiz aka? Buni assalomu alaykum. Labay. 26. Qisir bu qiz. Qisir. Badani zo'r ekan. Bozor qancha qildi? 22. 22 million so'm bozor savdo qilibdi akalar, bo'ylari 1.20 plus. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Rahmat, savdo o'zi bersin. Telefon nomer qoldirmaymiz. Nechi pul aytyapsiz buni? Assalomu alaykum. Tog'a, buni nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum. Buni? Ha. 18 oy turman. 18 nechi qorin tug'gan? 2 qorin. 2 qorin tug'gan. Bozor qancha qildi? Bozor qancha qildi tog'a? O'zim o'l keldim. Endi keldingizmi? Ha. Suti bor. Suti bor. Nechta suti bor? 3 ta 4 ta bormi? 4 litr, 4 sayga 4 litr suti bor. 4 litr suti bor mana. Telefon nomer qoldiramizmi tog'a? Ha? Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer Ha. nimaga? Oladigan odam telefon qiladi. Ayting. Menda telefon nomeri yo'q-da. Tamom tog'ajon, savdoyingizni bersin. Nabiram keladi, unga telefon nomeri bor. Tamom. Ular nechi pul aytyapsiz tog'a? Assalomu alaykum. 17 ga 16 nechi bu g'unojinmi aka yo tug'ganmi? Bir qorindan tug'gan. 1.20 plus bunisi, 1.20 unisi. Bozor qanchadan qildi aka? 14 million so'mdan bozor savdo qilibdi akalar. Telefon nomer qoldiramizmi? Savdoyingiz bersin aka. Tog'a, buni nechi pul aytyapsiz? 19 deyapman. 19 million so'm g'unojin. Bozor qancha qildi buni? 16 so'rabdilar. 16 million so'm bozor so'rayotgan ekan, 1.20 bo'ylari. Telefon nomer qoldiramizmi tog'a? Bor. Ayting. 93lik. 93lik 18 bo'lsa agar. Aytaman. Men u boshqa olaman degani. Men sizga aytganim yo'q. 100 o'taman deyaptilar mana. Men sizga aytganim yo'q. 112 93lik 112 11 70. 11 70. Kimga qiziq bo'lsa akalar, bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Mana o'sha savdo boshlanib ketdi. Videoni tugatamiz akalar shu bilan. Vaqtimiz chegaralangan, bittadan laykdan bosinglar, ulaymiz. Layk bosib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar.